Alaykum, Muhri Do'st kanalining qadrli obunachilari. Xudo xolasa, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Shovon mahallasida mana bunday ikkita zot yo'nalishiga sementalni 100 ta to'p qo'yganmiz. Ma'lumotlar aka, Rossiyadan привозной kelgan aka. Quloqlarida baldaqlatib, заводской to'qol varianti, bo'ylari 1.30 plyusda akalar, 1.30 ga berishyapti. Narxini aka, ma'lumotini yana batafsil Lutf akam beradilar. Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Muhriddin, ikkita zotga tushadigan zo'r odam borda mana. Gap bo'lishi mumkin emas. Keragida saqlab qo'yganlarimizni sekin asta chiqaryapmiz Muhriddin. Sizda ham pul Hammasi ko'p. yaxshilikka. Gap bo'lishi mumkin emas akalar. Xudo xohlasa, bo'ylari 1.30. 1.30 da. 1.30 dan plyus, 1.30 ga beraveramiz. Biz bo'yiga tortishmaymiz, kelib o'lchab olishaveradi. Xudo xohlasa, 1.30 dan baland, lekin 1.30 ga beraveramiz. Ikkalasi ham zotga tushadigan narsalar, bir-biridan go'zal. Gap bo'lishi Kelib mumkin emas. ustida ko'rib olaman desa, kelib ustida ko'rib olishsin. Xudo xohlasa, ikkalasi ham bir-biridan zo'r. Narxini qanchaga beramiz aka? Narxini ilojini boricha kamaytirib nima qilib beramiz, 105 million so'mga xayr kamini qilib beramiz. 105 million so'mga akalar, qarang. Xudo xohlasa, meni obunachilardan telefon qilsa, kami xayri bo'ladi inshaalloh, ha? Xudo xohlasa, kamini xayrini qilib beramiz. Bunaqasini topish oson emas, o'zimiz ham Rossiyadan заказ ga olib keltirganmiz bu narsalarni. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka ukalar, qarang, akamizni o'zlari niyat qilib olib kelishgan akalar. Bundan oldingi video roligimizda российский Gerefordni chiqardilar akamiz. Uni ham обзор ini qildik qo'ldan kelgancha. Hammasi yaxshilikka sotilyapti aka, yaxshi kunga. To'ylarga buyursin deydi-ku. Shunaqa maqsadda yaxshilikka sotilyapti akalar. Lekin undan oldin parvarishini, mehrini, e'tiborini keragidan ortiq berilgan. Mana shu ko'rib turgan sementallarningiz inshaalloh tonnani uradi aka. Hozirgi holatda ham urib turibdi. Oyoq qo'llari baquvvat. Kalla boshlarga e'tibor bering. Kallani o'zi aka уже millionni tortib turibdi. Серьезный gapda. Kamiga привозной прямо kelgan u yoqdan aka, Rossiyadan. Mana qarang. Joning sog' bo'lganda akalar, xudo xohlasa, 105 million so'm narx qo'yishyapti, boshlang'ich narxini. Yana telefon qilasiz, inshaalloh kami xayri bo'ladi aka ukalar. Mana qarang. Muhriddin, bu Joning sog' bo'lgin. Ustilari ham mana shuncha borda, 60-70 chiqadi, xudo xohlasa. Buni Erkaginiga? akalari 1 tonna 250, 1 tonna 300 bo'lgan buni akalari. Voy, mashalloh. Ko'z tegmas aka, kommentariyaga mashalloh deb yozib ketingda. Endi tushunganlar o'zi bitta ko'rganda biladi. Tushunmaganlar uchun ma'lumot aka. Mana qarang. Oldi o'nganlariga, molni gaziga alohida e'tibor berasiz, qarang. Yoshligidan o'zlari boqishgan aka. Bu kelgan paytda aytishyapti, ma'lumoti yosh bo'lgan. O'zimiz mehr berib, parvarish qilib boqqanmiz. Sotganni ko'zimiz qiymayapti. Muhriddin, bular заказ ga. Mana qarang aka. Voy, mashalloh. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi aka ukalar. Tavsiya qilamiz, zotga rosa tushib degan joyiga keldi. Zotga tavsiya qilamiz. Zotga, akalar. Firmalarga. Joning sog'lig'i, qarang. Ikkalasi bir joyda o'sgan, bir bilan hazillashib, o'ynashib aka, o'yin qaroqda qarang. Voy, joning sog'. Xudo xohlasa aka, aloqaga chiqasiz, o'zlaringizga yana chiroyli kami xayrini qilib berishadi inshaalloh. O'sha boya aytganimizdek 105 million so'mga boshlang'ich narxini qo'yishdi. Telefon qilasiz aka, shirin gap bilan yarim puliga olib keting aka. Men maslahat beraman, imkoniyat sharoit bo'lsa tepasiga kelib ko'rishdi aka. Va tepasida deganlarga kelib ko'rib olishsin. O'zingiz shu yerda bo'lasiz, xudo xohlasa. Ko'rib olgan boshqa. Boshqa to'ppa to'g'ri aka, sharoit bo'lsa keling, chunki реально ko'zim bilan ko'rgan boshqa. Men ko'rib hozir уже aka, ichimda qanaqadir hissiyot paydo bo'lyapti-da, molni ko'rib. Haligida moling bormi desa, bor deydigan variantlardan-da. Bemalol maqtanib, ha. Ha. Akalar, haqiqatdan qarang, bitta haydab bergan aka, agar malol kelmasa, obunachilar ham yana ham bir chiroyliroq ko'rsin, xotirjam molni. Akalar, ekranda qanaqa ko'rinyapti bilmayman, chunki Samsungda, Redmida, iPhone'da boshqacha ko'rinadi, chunki hammasini programmasi, ekrani har xil bo'ladi. Keling tepasiga aka, akamiz nomerlarini joylaymiz ekranda, telefon qilasiz. Ko'tarishmasa, bizni kanalimiz ostida telefon raqamlarimiz bor, bizga bog'laning. Kerak bo'lsa, men o'zim olib kelib molni ko'rsataman aka. Mana qarang, bunaqasi qayda bor aka? Bunaqasi Namangan, To'raqo'rg'on saroyida aka. Mana uni qarang, ana kinolardagi borku. Ay, joning sog'. Akalar, video cho'zmaymiz, molni qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Ichkari sal kirishga noqulay bo'lgani uchun tashqaridan qo'ldan kelgancha обзор ni qilib berdik. Xudo xohlasa, 105 million so'mga chiroyli kam xayri bor, telefon qilasiz. Maksimal inshaalloh ishingizni Lutfulla akamiz o'zlari bitirishadi mana. Xudo xohlasa, aloqa chiqasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.